Assalomu alaykum qadrli YouTube kuzatuvchilari. Bugun yana biz sizlarga yangi ishimizni ko'rsatmoqchimiz. Mana shu holatda bo'lgan uyimizni patalyo qilib ko'rsatamiz. Hech qanday patalyo qilinmagan, noldan boshlab, xudo xolasa hammasini ko'rsatib borish harakat qilamiz. Mana shu holatda bo'lgan va mana bu yerga har qilib tushiramiz, bu yonidan, ikki yonidan va bu joyini dekor plus qilamiz. Bu yonini, bu yonini xudo xolasa bir qator ko'rsatib boramiz. Xo'p, qana bo'ladi degan posonimizga. Atrofiga qorani aylantiramiz. Mana chekkalaridan qorani bunday aylantirib turib, chekkasiga ham qora, o'rtasini oq qilib, o'rtasiga ham yarim qator gulli qilib chiqarib, ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Bizni kuzatib borishda davom eting va qo'llab-quvvatlab turasiz degan umiddaman. Mana shu tarzda, xo'p, oyoqlarga lentalar o'rnatib olamiz, mana shunday qilib, bir-biriga kiyishtirib, shunday qilib. Ha, qadrli yurtdoshlar, mana shu holatda rekani rasmlarni chiqarib oldik. Mana shunday qilib, va bu tomondan bunga to'qib, to'pni olib, rasmlarga qo'yib, yana qator ikki qop ishlarini ham ko'rsatib boramiz. Uyimizning holati mana shunday holatda. Uzunligi 13 metr. Yana 270 bo'lgan joyimiz. Qadrli yurtdoshlar, rekalarni to'qib, rasmlarni chiqarib oldik. Mana shu holatda bo'lgan ish jarayonlarimiz. Mana shu o'rtasiga oqdan bo'ladi dekor plastimiz, mana shu o'rtasi oq bo'ladi va mana bu chekkasiga qora tushiramiz va o'rtasida kichik xurcha bo'ladi. U nanderoqda 1,5 metrlik uzunlikda bo'lgan 20 santimetr eni xurcha tushiramiz oqdan. Aslami va chekkasi qora bo'ladi. Ularni ham bir qator ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Mana bu esa ayvonni ikkinchi yarmi bo'ladi. Mana bu xaridan bu tomoni bo'lgan joyimiz va bu tomonlarga uzun ayvon joyimizga hali ham reka to'qilish jarayonida ketmoqdamiz. Va shunday tarzda rekalar to'qib bormoqdamiz. Jarayoni boshlandi. Xudo xolasa mana shu holatda dekor plastlarni qo'yishni boshladik. Qadrli yurtdoshlar, qo'ldan kelganicha video obzor qilib, qilgan ishimizni sizlarga ko'rsatib bordik. Mana shu holatda bo'lgan patalyolarimizni ko'rsatib bordik. Video yoqqan bo'lsa like, podpiska bosib qo'yishni unutmaysizlar. Yangi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.